Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Mana Zubr 4 g'ildiraklik traktorimiz kelgan. Mana buni orqasida frezasi ham bo'ladi, yer haydaydigani. Bu komplektida bo'ladi. Mana bu ruli. Tak, buni oldiniga beda o'radigan, o'tiradigan jatka ham qo'ysa bo'ladi. Uni narxi отдельно bo'ladi. Hozir bu Zubr 4 kolesli 4 g'ildiraklik traktorimizni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 2400 dollar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefonlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 022 60 74. Manzilimizni eslatib o'taman. Manzilimiz Buxoro viloyati, Galosiyo shahri. Buxoro shahar tomondan kelaverishda chap tomonda 3 etajlik zdaniya soliq binosini yonida joylashgan. G'ijduvon tomondan kelaverishda Dehqon bozoridan 50 metr o'tgandan keyin o'ng tomonda joylashgan. Bundan tashqari 2 g'ildiraklik Zubr motobloklarimiz bor. Mana Excalibur, Kama, har xil 7 o'tkuchilik, 10 o'tkuchilik, 15 o'tkuchilik, 13 o'tkuchilik motobloklarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.